Ne kokan geyi de kaladı bana. Ya su yap ki lan su ve. Ne çayını geyi kaçıp gitti bana. Hatta tarzını açıya attım etti bana. Fukarı. Kokan geyi de şuna tartışsızlığı da bana. Bol taşa buldu köcüm. Buldu cim taşa buldu. Taşa. Kebir. İctimai tarmoqlarda Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limida bir fuqaroni sog'lig'i yomonlashgani va yana bir fuqaroni o'ziga tan jarohat yetkazayotgan holati aks etgan video tasvirlar tarqaldi. İctimai tarmoqlarda tarqalib keng muhokamalar sabab bo'lgan holat yuzasidan izoh beradigan bo'lsak, fuqaro Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizlik bo'limi binosiga kelib, ma'muriy amaliyot bo'limiga uchragan va ma'muriy amaliyot xodimlari unga nisbatan Ma'muriy javobgarlik kodeksining 136-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilganligi va sudga qadar materiallar tayyorlanganligi tushuntirilgan. Bundan norozi bo'lgan fuqaro tashqariga chiqib, qo'ldagi bir jism bilan qonniga va bir necha joyiga jarohat yetkazgan. Uni ko'rgan onasi voqea joyida hushidan ketgan. O'sha yerda bo'lgan fuqarolar o'z qo'l telefonlariga video tasvirga olib, u yerda bo'lgan holatdan to'liq xabardor bo'lmasdan turib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan o'rganish ishlari olib borilmoqda.